ketdi. Hozirda O'zbekistonda asosan robototexnika musobaqalarida 3 xil yo'nalishda musobaqalar o'tkaziladi. Va ular ham musobaqada ishtirok etishgan. Xo'p, shu joyini kesib tashlashanda. Assalomu alaykum Transformers Education kanali kuzatuvchilari. Bugungi videomizda biz sizlar bilan robototexnika sohasida o'tkazilayotgan, avvallari ham o'tkazilgan musobaqalar bo'yicha ularda qanaqa qilib ishtirok etish, musobaqa jarayonlarida yaxshi ishtirok etish hamda g'alaba qozonish uchun kerakli bo'lgan fikr va mulohazalarimiz bilan o'rtoqlashamiz. Demak, eng avvalambor biz robototexnika musobaqasida qatnashishimiz uchun o'z robotimizga ega bo'lishimiz kerak va o'z robotimizni qanaqa yo'nalishda ishtirok etishini ham oldindan tanlov qilib olishimiz kerak bo'ladi. Hozirda O'zbekistonda asosan robototexnika musobaqalarida 3 xil yo'nalishda musobaqalar o'tkaziladi. Bular robot futbol, robot sumo hamda liniya bo'ylab yuruvchi robot. Nomlaridan ham ma'lum bo'libdiki, robot futbol bu futbol o'ynayuvchi robot. Sumo roboti bu urushuvchi robot, ya'ni ikkita robot bir-biri bilan urushadi va o'sha maydondan chiqib ketgan robot mag'lubiyatga uchraydi. Yoki liniya bo'ylab yuruvchi robot haqida gapirsak, liniya bo'ylab yuruvchi robot bu qora liniya yoki qanaqadir liniya bo'ylab yuradi va o'sha qanchadir masofadagi liniyani eng birinchi bo'lib bosib o'tgan, ya'ni kamroq vaqt sarflagan robot g'alaba qozonadi. Xo'p, robotlar haqida biz tanlov qilishimiz kerak bo'lgan robotlar bo'yicha ma'lumotlar aytib o'tildi. Endi biz musobaqa jarayonlariga qanday qilib tayyorgarlik ko'rish bo'yicha ham fikr mulohazalarimizni aytib o'tamiz. Xo'p, eng avvalambor robotlarda biz yasayotgan paytimizda tanlovni qilib oldik. Endi uni konstruksiyasi bo'yicha ishlashimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bizning konstruksiyamiz mukammal darajada bo'lsa, ya'ni o'z yo'nalishimiz bo'yicha yaxshi boshqariladigan va ichki tuzilishi, elektronikasi, dasturi yaxshi bo'lishi uchun eng avvalambor biz dastur bo'yicha va elektronika bo'yicha bilimlarga ega bo'lishimiz kerak. Va musobaqa jarayonlarida tajribaga ham eng katta yo'nalishlardan biri musobaqada g'alaba qozonishimiz uchun tajribaga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, tajriba deganda biz avvaldan o'tkazilib kelayotgan musobaqalarda yaxshi ishtirok etayotgan yoki umuman olganda ishtirok etayotgan ishtirokchilarni kuzatishimiz, ular qanday qilib musobaqalarda ishtirok etishyapti, qanaqa qilib g'alaba qozonyapti, shu jarayonlarni yaxshilab e'tibor berib kuzatishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni biz o'sha vaziyatga tushishimizdan oldin o'sha vaziyatni oldin ko'rib chiqib tahlil qilishimizga to'g'ri keladi. Va musobaqalarda eng avvalambor musobaqalarda muvaffaqiyatsizlikka uchrashimizga sabab bo'ladigan xususiyatlardan biri bu o'z robotimizni dasturi yoki texnik tomonlama xato kamchiliklarga ega bo'lishligi. Ya'ni musobaqa bo'lyapti, bizning robotimiz motor ishlamay qoldi yoki qanaqadir datchigi ishlamay qoldi. Bu jarayonda eng katta stresslardan biri mana shu musobaqada bizning robotimiz ishlamay qolishligi. Va bu jarayondan chiqib ketish uchun ham bizga tajriba kerak bo'ladi. Ya'ni oldingi musobaqalarni ishtirok etayotgan ishtirokchilarni ko'rib, ular qanaqa qilib yo'l tutyapti. Albatta, har bitta musobaqada unaqa texnik nosozliklar bo'lib turadi va o'sha biz kerak bo'lsa g'alaba qozongan robotimiz ham texnik tomonlama mukammal va konstruksiya tomonlama zo'r bo'lmasligi ham mumkin. U yerda tajriba muhim rol o'ynaydi. Ya'ni buzilgan paytda robotimiz albatta tezkorlik bilan uni tuzatishimiz ham katta ahamiyat kasb etadi. Va bu yerda yana bitta holat ota-onalar yoki uni ishtirokchini atrofidagi odamlarga ham bog'liq. Ya'ni bu jarayonda bizning robotimiz ishlamay qolgani yoki texnik nosozlik bo'lgan payti ota-onalar yoki ishtirokchi atrofidagi odamlar uni ishtirokchini ruhlantirib turish kerak. Ya'ni yoki yordam berib turishlari kerak robotini tuzatib olishligi uchun. Va musobaqa natijasiga qarab o'quvchilarni ruhiyatini ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni g'alaba bo'lsa juda ham yaxshi, agar mag'lubiyat bo'lsa ham
uni qo'llab-quvvatlab, keyingi musobaqalarga yanada motivatsiya berishimiz juda ham kerak. Xo'p, Transformers Education jamoasi hamda o'quvchilari musobaqalarda ishtirok etish va ularda g'alaba qozonish bo'yicha juda ham yaxshi tajribaga ega. Ularni sanab o'tsak, eng asosiy katta natijalarimizdan biri Transformers jamoasidan ishtirok etgan ishtirokchilar IRC, ya'ni International Robotics Challenge 32 ta davlat jamoalari o'rtasida qatnash bo'lgan musobaqada ikkinchi o'rinni olishdi. Bu eng katta natijalarimizdan biri. Hali bunaqa natijalar oldinda, xudo xohlasa, biz albatta bundan-da yuqori natijalarga erishamiz. Hozirgi video sizga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like va podpiskalaringizni ayamang va albatta keyingi videolarni chiqarishimiz uchun kommentariyada qanaqa mavzuda video chiqarishimiz yoki musobaqalarda ishtirok etuvchi robotlardan aynan xususiy holda robot sumo, robot futbol yoki line track robotlarni qaysi biri haqida video chiqarishimiz bo'yicha o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Narzullayev Avazjon bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.